Inson uchun salomatlik eng bebaho xazina. Sog'lom fuqarolar esa mamlakat farovonligi va taraqqiyotining poydevorini tashkil etadi. Yurtimiz sog'liqni saqlash tizimida olib borilayotgan tub islohotlar ana shunday tamoyil asosida shakllantirilmoqda. Xususan tizimning birlamchi bo'g'inini takomillashtirish maqsadida respublikaning eng ilg'or tibbiyot mutaxassislari bevosita hududlarga chiqib, aholi dardiga malham bo'lishayapti. Xalq salomatligi millat genofondini mustahkamlashga qaratilgan loyiha doirasida Respublika ixtisoslashtirilgan travmatologiya va ortopediya ilmiy amaliy tibbiyot markazi xodimlari Toshkent viloyatida bo'lishdi. Bugunga qadar biz Ohangaron shahar tibbiyot birlashmasi, Angren shahar tibbiyot birlashmasi va qolaversa mana bugun navbatdagi Olmaliq shahar tibbiyot birlashmasiga qarashli markaziy shifoxonasidamiz. Bu yerga tashrifimizdan asosiy maqsad bu yerdagi tibbiy yordamga, travmatologiya, ortopediya xizmatiga muhtoj bo'lgan bemorlarga nafaqat o'sha o'zimizni tibbiy ko'riklarimiz, yuqori texnologik operatsiyalar orqali amaliy yordamimiz emas, balki hozirgi paytda bolalar orasida ko'p tarqalayotgan kasalliklarni oldini olishga qaratilgan desam bejiz bo'lmaydi. Tashrifimiz asosiy maqsadi ham shu. Xalqimizda bejiz aytishmaydi, kasallikni davolagandan ko'ra uning oldini olish bu eng afzal hisoblanadi. Ya'ni hozir ustuvor vazifalarimizdan biri profilaktik chora-tadbirlarga qaratilgan. Bolalar orasida hozirda patologiyalar, ya'ni tug'ma nuqsonli patologiyalar bir qanchasi uchramoqda va shulardan eng asosiylari qilib, masalan, 5ta kasallikni oladigan bo'lsak, bu kasalliklar o'sha ko'krak qafasi tug'ma deformatsiyalari, skolioz kasalligi, tug'ma maymoqlik, tug'ma son suyagini chiqishi yoki bo'lsa tug'ma bo'yin qiyshiqligi, tug'ma bo'yin mushagi qiyshiqligi kasalliklari hisoblanadi. Markaz xodimlari har 3 oyda kuratorlik xizmati bo'yicha viloyatlarga amaliy tashrif uyushtirib, bepul tibbiy ko'riklarni amalga oshirishadi. Olmaliq shahrida 3 kun davom etgan ko'riklarda 20dan ortiq bemorlar tibbiy tekshiruvlardan o'tkazilib, 2 nafari murakkab texnologik operatsiya qilindi. Bu kasalliklarni bo'yicha biz hozirda ko'rganingizdek bemorlar ko'rigi vaqtida ota-onalarga tushuntirishlar olib boryapmiz. Xonadonlarga kirib tushuntirishlar olib boryapmiz va shu bilan bir qatorda bugun 2ta ma'ruza rejalashtirganmiz, ya'ni mahalliy shifokorlar uchun. Ma'ruzada nafaqat travmatolog, ortopedlar mahalliy, balki o'sha yerda hozir guvoh bo'lganingizdek UAS shifokorlar ham ishtirok etmoqda. Ya'ni bu shifokorlar tibbiyot tizimimizdagi birlamchi bo'g'inda asosiy bizani xodimlarimiz hisoblanadi. Ya'ni ota-onalar bilan, bolalar bilan yaqindan muloqot qiladigan, ular bilan tekshirib davolaydiganlar ham shular hisoblanadi va bugungi asosiy maqsadimiz, ma'ruzadan maqsad bularga o'sha birlamchi zvenoda agarda shunday kasalliklar bilan murojaat qilsa, uni erta tashxislash, qanday tashxislash mumkin birinchi navbatda va erta tashxislagandan keyin davolash taktikasi nimadan iborat? Qaysi mutaxassislar bilan birgalikda ish olib borish mumkin va o'z-o'zidan oxir-oqibat bu kasalliklarni erta davolab, bemorlar orasida nogironlikni kamaytirish masalalari ko'rib chiqilmoqda. Bu narsalar bejiz emas, chunki agarda biz shu kasalliklarni vaqtida mana shu targ'ibot tashxibot ishlari orqali vaqtida aniqlab profilaktik chora-tadbirlarni to'g'ri yo'lga qo'ysak, kelgusida o'z-o'zidan bolalar orasida nogironlik ko'rsatkichlari kamayib, ularni operatsiyaga bo'lgan muhtojliklari ham kamayadi. Bu esa ham ota-onaga ma'naviy, ham moddiy, ham bizani jamiyatimizga nihoyatda foydali ish bo'ladi desam adashmagan bo'laman. Olmaliq shahar tibbiyot birlashmasi xodimlari uchun tashkil etilgan seminar-treningda kasallikni barvaqt aniqlash va unga to'g'ri tashxis qo'yish bemor salomatligini tiklashda asosiy omil ekanligi ta'kidlandi. Ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan tadbirda ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga javob olishdi. O'quv treningida biz shifokorlar juda ham o'zimizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldik. Biz ulardan juda ham minnatdormiz. Ertangi kunga bo'ladigan telemeditsinadan ham juda ham yaxshi yangiliklarni kutib qolamiz. Inson qadri ulug'langan bu zaminda har bir fuqaroning salomatligiga bo'lgan e'tibor davlat ahamiyatiga molik masaladir. Bu kabi tashabbuslar esa tibbiyot xodimlari o'rtasida tajriba almashish hamda ularning malakasini oshirish imkoniyatini yaratib, yangi bilim va ko'nikmalarni egallashlariga zamin yaratmoqda.